Sağlıqni saqlash tizimi aholi salomatligi biznesga aylantirilganda u yaxshi oqibatlarga olib kelmasini ko'ryapmiz. O'zbekistonda milliarder brend bor ekan, Dorixona brendi. Farmasiya tugatgan, tizimda ishlayotgan provizorlarning hammasida ham dorixona ochish imkoniyat bo'lmaydi. Moddiy imkoniyat. Dori vositasi emas deb yozilgan dorilar, badlar dorixonalarda ko'payib bormoqda. Bizda diplom binoga beriladi. Binoni jazolay olmaysiz-ku. Buni tribandishni aptekadagi oliy ma'lumotli farmatsevt provizor vrach olayotgan oyligini yarmini ham olmaydi. Biznesmenlar boshqa sohadan kelganlar mablag'i bor qo'lida yoki binosi bor. Farmatsevtlarga aloqaga chiqishadi. Dorixona mudiri sifatida bizga ro'yxatdan o'tasiz. Siz aralashmaysiz. Sizga aytilgan mablag'ni berib turamiz. Oylik, oyma-oy berib turamiz. Xitoylik sheriklarimiz sizlarda epidemiyami? Shunchalik kasalliklar ko'pmi deyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi eng muhim bo'g'in farmatsevtika bizda dorixonalarni sonini ko'paytirishdan ko'ra O'zbekistonda farm sanoatini rivojlantirish muhimroq. Sizni nima majbur qildi bizga murojaat qilishga, ommaviy axborot vositalariga murojaat qilishda? Siz nimalardan norozisiz? Umuman shu sohadagi sizni qiynayotgan masalalarni dastlab shular haqida gaplashsak. Avvalambor bizda tizimda muammo bo'ladigan jihatlar farmatsevtlarni asosan oliy ma'lumotli farmatsevtlarni, ya'ni provizorlar deb kelingan shu vaqtgacha bizni qiynayotgan, bizni o'ylantirayotgan masalalar birgina voqea bilan yuzaga chiqmagan, yillar davomida ko'p bo'lgan. Shulardan eng bizda farmatsevtlarga, oliy ma'lumotli farmatsevtlarga ta'sir qilgan, bizlarni harakatga undagan voqelik bu 2020-yil 24-avgustda Adliya vazirligi tomonidan e'lon qilindi. Brifingda prezident farmoni 644-chi farmonda 5-chi ilova 13-chi bandida ko'rsatilgan takliflar, loyihalar, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan taklif qilingan, unga ko'ra endilikda, ya'ni 2021 yil 1 yanvardan boshlab oliy tibbiy ma'lumotga ega bo'lgan xodimlarga, ya'ni kim xalq tilida vrachlar deymiz, o'sha vrachlarga ham endilikda dorixona mudiri bo'lish vakolati hamda dorixona ochishga imkoniyat, yani qonuniy vakolat berilishi taklif loyihasi bo'ldi. Avval qanaqa tartibda bo'lgan bu? Avval O'zbekiston Respublikasining 97-yilda qabul qilingan, 1997-yilda qabul qilingan farmatsevtika faoliyati va dori vositalari to'g'risidagi qonuni bor. Shu qonunga ko'ra aniq tiniq qilib ko'rsatib o'tilgan dorixona ochish chakanami, ulgurjimi oliy farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassislar, provizorlarga ruxsat etiladi deyilgan. Shu vaqtgacha shu tartib bo'yicha amal qilib kelingan. Filiallarga bo'lsa oliy farmatsevtik yoki o'rta farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lgan farmatsevt assistentlarga filial mudiri bo'lishlikka ruxsat berib kelingan shu vaqtgacha. Endi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan taklif qilayotgan bu loyihada farmatsevtika institutini bitiruvchilari, farmatsevtlar, provizorlarni maqom darajasini kamsituvchi shaklda qabul qildi ko'pchilik. Ya'ni kim endi bilamizki, oliy tibbiy ma'lumotga ega bo'lgan xodimlar, vrachlar o'zini tor sohasidan chekkaga chiqib boshqa yo'nalishda ishlashga huquqi yo'q. Ya'ni ixtisosligi bo'yicha. Ixtisosligi bo'yicha, tor soha bo'yicha deyiladi. Ularda masalan, ginekolog, stomatolog sifatida ishlolmaydi. To'g'ri. Istalgan boshqa yo'nalishni tugatgan odam, ya'ni kim vrach, stomatolog vrach bo'lib stomatologiya ocha olmaydi. Stomatolog sifatida ishlay olmaydi. Bu aniq qonunda ham, tartiblarda ham, Sog'liqni saqlash vazirligining buyruqlarida ham ko'rsatilgan. Mantiqan ham shu. Mantiqan ham xuddi shunday. Chunki bu inson salomatligi bilan bog'liq soha, har biri uchun alohida yo'nalish bo'yicha o'qitilgan bo'ladi. Lekin endi umuman boshqa soha bo'lib o'qitiladigan fanlar, institutda, oliygohda o'qitiladigan fanlarni 80% boshqa yo'nalish bo'lib, 20% tibbiy yo'nalish bo'lganda vrachlarga ruxsat berilishi mantiqan ham bu amaliyotga to'g'ri kelmasligi, O'zbekistonda shu vaqtgacha bo'lgan tartib qoidalarga ham mos emasligi, xalqaro tartib qoidalarga ham mos emasligi sabab bo'ldi. Ya'ni fanlar haqida gap ketdi, 80-20%. Bu nima demoqchisiz bu bilan? Shuni tushuntirib bersangiz. Bizda, ya'ni kimda? Farm institutda
farmasevtika institutida faqatgina farmasevtik fanlar, kimyoviy fanlar o'qitilmaydi. Bizda 20% tibbiy fanlar, farmakologiya bor, tibbiy yo'nalishlari qo'shilgan, birinchi tibbiy yordam, patologiya, fiziologiya fanlari bor. Bularda to'liq tibbiy yo'nalishlarda o'qitiladi. Chunki farmasevt ham insonni, tanani, organizmini, kasalliklarni o'rganishi kerak. Shunchaki faqat dorilarni o'rganish bilan cheklanmaydi. Biz asosiy mutaxassislik fanlarimizga kirganimizdan keyin ikinci kursdan boshlab bizga endi haqiqiy farmasevtika tizimidagi o'tilayotgan fanlar bizda botanikadan boshlab o'rgatilgan ikinci kursda çünkü biz üçüncü kursga chiqqanimizda farmakognoziya fani bor. Farmakognoziya dorivor o'simliklarni o'rganadigan fan, tabiatda o'sadigan dorivor o'simliklarni o'rganib, undan olinadigan biofaol moddalarni shular asosida tayyorlanadigan dori vositalarini o'rgatiladigan fan. Farmakognoziya fanlari bor. Bundan tashqari farmasevtik kimyo fani bor. Farmasevtik kimyo fanida ham dori vositalarini kimyoviy usulda ajratib olinishi, tarkiblari bo'yicha saralanishi shular o'qitiladi. Keyin dorilarni tayyorlanishi, dorixonada tayyorlanish sharoitlari, qanaqa sharoit bo'lishi kerak, quyosh nuri yoki tez buzilib qoladigan dorilar bor. Shularni bizga mukammal ravishda o'rgatilgan. Institutda o'rgatilgan. Men yuqorida sanab o'tgan mutaxassislik fanlarimiz meditsina oliygohlari, tibbiyot oliygohlarida o'tilmaydi. Demoqchisizki, xuddi mana shu institutlarni bitirgan, shu masalan nazariy fanlarni o'qigan mutaxassislargina dorixonalarda asli ishlashi kerak. Ishlashi kerak. Odamlar sog'lig'i uchun ham. Albatta. Muhim demoqchisiz. Dunyo tajribasi ham xuddi shunday, bizda ham xuddi shunday bo'lib kelingan. Masalan, dunyo tajribasi, qaysi tajribalarni o'rgandingiz xorij davlatlarda? Biz shu masalada juda ko'plab Yevropa davlatlarini o'rgandik. Dunyo bo'yicha farmasevtika yo'nalishida, farm sanoat tizimida eng ilg'ori davlat biz Germaniyani ko'rdik. Germaniya davlati. Germaniyada farmasevt 5 yil ularda ham institutda o'qitiladi. Farmasevt chiqqanidan keyin u aptekada ishlash uchun 3 yil boshqa farmasevtni qo'lida praktikada o'tashi kerak, dorixonada amaliyot o'tashi kerak. Undan keyin ularga toifasi beriladi, sertifikatsiyadan o'tib, akkreditatsiyadan o'tgandan keyin o'z dorixona ochishi mumkin. Endi Germaniyada yana bir tartib qoida bor ekanki, farmatsevt dorixona ochyaptimi, mulkni ta'sischisi o'zi bo'lishi kerak. Unga boshqa firma qanaqadir dorixona ochib bermasligi kerak. Keyin yana bir jihati bor. 4 tadan oshiq filialga egalik qila olmasa ekan, ocha olmasa ekan farmatsevt bitta ochilgan dorixonada. Nega? Chunki ularda shunday izoh berib o'tilgan, farmatsevtikada agar yirik kompaniyalar farm chakana dorixona yiriklashib ketganda bu yerda monopolistik tartiblar, dori kasallarni holatini biznesga qaratib, ularni holatdan foydalanish amaliyotga o'tib ketishi mumkinligi uchun ham ular to'xtatishgan ekan shu narsani. Shunga ko'ra ularda Daniyada ham shunaqa tartiblar ekan. Hattoki Germaniyada farmatsevtika tizimi Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidan alohida ajratilgan. Farmasevtika va kimyo sanoati vazirligi deyilgan. Germaniyada bilamizki, kimyoviy birikmalar juda taraqqiy etgan, ularda kimyo sanoati ham aynan shu ikki yo'nalishda alohida bo'lishi kerak. Sog'liqni saqlash tizimida bo'lsa, mustaqil rivojlanmasligini ko'rsatib berilgani uchun amaliyotda Germaniyada farmasevtika faoliyati bilan shug'ullanish farm nazoratini alohida vazirlik olib boradi. Xuddi shunday tartibotlarni o'rgandik. Keyin dorixonalar sonida ham Germaniyada qat'iy tartiblar bor. Keyin oraliq masofalarda joylashuvda, dislokatsiyasida ma'lum masofada nechta dorixona bo'lishi kerak, yaqinligi bir-biridan. Shularga ham alohida normalar belgilangan. Qat'iy tartiblar belgilangan. Shuning uchun ham Germaniyada yoki Yevro ittifoqida, Yevropa davlatlarida ham, AQShda ham dorilardan zaharlanish holatlari juda ko'p. Holatlarda bizdagiga qaraganda uchramaydi, noroziliklar ham ulardan. Keyin AQShni misol qilib oladigan bo'lsak, AQShda alohida agentlik tashkil etilgan, FDA deydi buni, dori vositalari va oziq-ovqat mahsulotlarini sifatini nazorat qilish, sog'liqni saqlash vazirligiga bo'ysundirilgan amalda AQSh prezidenti tomonidan tasdiqlanadi. FDA'ning direktori. Qattiq tartiblar dunyoda farmasevtika nazorati, farmasevtik mahsulotlarga sertifikatsiya berish bo'yicha eng
obro'li tashkilot AQShdagi FDA butun dunyo bo'yicha tan olinadigan tashkilot. Ular ham farmatsevtikaga, chakana dorixonalarga qat'iy tartiblar qo'yilgan. Shu o'rinda Germaniyada yana bir tartib borki, bilamizki, eng katta farm gigantlar Germaniyada joylashgan. Germaniyada Bayer Aspirin ixtirochilari, Bayer shu kabi korxonalar katta farm zavodlar alohida chakana dorixonalar ochisha olmaydi. Ularga ruxsat yo'q. Ya'ni kim chakana faoliyat alohida olingan, ulgurji faoliyat alohida olingan, farm ishlab chiqaruvchilar alohida olingan. Chunki o'zida ishlab chiqarilgan dorini o'zi chakanada yoki ulgurjida sotishi ya'ni distributor monopoliyaga aylanib ketmasligi uchun sog'lom raqobatga sohada chakana dorixonalar aholi bilan muloqot qiladigan, dori beradigan asosiy bo'g'in. Yuzma-yuz bevosita muloqot qiladigan. Shuning uchun ham aholini salomatligini biznesga aylantirib, tor doira manfaatlariga xizmat qilmasligi uchun ham xuddi shunday tartiblar amalga kiritilgan. Endi hozirgi mana O'zbekistonda yangi kiritilayotgan tartib-qoida qanchalik xavfli yoki qanchalik mantiqsiz? Sizlarni, ya'ni mutaxassislarni fikricha, siz bu haqida gaplashgandirsiz ustozlaringiz bilan, maslahatlashgandirsiz farmatsevt olimlar bilan, to'g'rimi? Albatta, biz bu borada uzoq yillik, 40-50 yillik tajribaga ega bo'lgan farmatsevt provizorlar, amaliyotchilar bilan, ustozlar bilan maslahatlashdik. Suhbatlashdik, muhokamalar bo'ldi bu borada. Alohida o'zimiz ijtimoiy tarmoqlarda guruh ochib, muhokamalar yuritdik. Qanday tartib bo'ladi bunaqada? Hammasi bitta to'xtama kelyapti. Bu mamlakatda tibbiyot sohasida aholi salomatligiga jiddiy xavf keltirib chiqaradigan vrachlar monopoliyasiga olib keladigan tizim degan xulosa berishdi. Chunki vrach o'zi dorixona ochsa, o'zi dorini tashxis yozib turib, o'zi doriga yo'nalish bersa, demakki o'zini dorixonasiga yuboradi. O'ziga tegishli bo'lgan dorixonaga. Shundoq ham farmatsevtika, dori farm kompaniyalar bilan bo'layotgan munosabatlar, vrachlarni dori-darmon bilan munosabatlarini bo'layotgan voqeliklarni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib bilib turamiz. Shu haqida ham savol bersam maylimi? Aniq bo'lmasa-da, siz baribir amaliyotda ko'rganmisiz yo'qmi bilmayman. Har holda balki ko'rgandirsiz. Mana 8 yoshdan beri shu dadam bilan birga ishlab, shu ishlab yuraman deysiz, 20 yilda deysiz, adashmasam. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ko'p gapiriladi haqiqatan. O'zi og'izlarda ham ko'p vaqtda eshitamiz, suhbatlarda, ya'ni vrachlarni mana shunday dorixonalar bilan qanaqadir hamkorligi masalasi. Rostdan ham shunaqa holatlar bormi aslida? Aslida bu savol aksiomada yangraydi, chunki vrach qaysidir dorixonaga simpatiya, qaysidir antipatiya qilib turib, yomon ko'rib qolish holatlari bor. Hamma viloyatlarda, hamma joyda ham bor. Balki xorijda ham bordir bunaqa tajriba. Xorijda kamroq kuzatilayotganiga sabab ularda tibbiy sug'urta tizimi. Vrach qaysidir dorixonaga yubora olmaydi. U dorini yozib beradi. Tibbiy sug'urta bo'yicha qaysiga yo'naltirilsa, bemor qaysini xohlasa, o'sha bo'yicha olib keladi. Chunki bevosita pul to'lamaydi bemor. Sug'urtadan to'lab beriladi. Bizda asosan 90-95%ini, balki 100%ini bemorlarni o'zi yaqinlari cho'ntagidan dorixonadan yozib berilgan retseptlar orqali olishadi. Shunda endi bu bo'yicha hamkorlikda ishlayotgan vrachlar bilan birgalikda ishlayotgan farmatsevtlarni aslini surishtirilsa, ular farmatsevt emas. Ular biznes sifatida farmatsevtikaga adashib kirib qolgan odamlar deb bilamiz. Yoki shundan foydalanadi. Shundan foydalanyapti. Bizda farmatsevtlar ko'pchilik xalq aytadi, bizda aytadiki, bizda shu hammasi farmatsevt tugatgan, hammasi farmatsevt. Farmatsevt bilan aptekachi bir-biridan mutlaqo boshqa-boshqa odamlar, boshqa-boshqa kasb egalari deb bilaman men. Farmatsevt oliy ma'lumotli farmatsevt, provizor haqiqatan da uni 5 yil o'qigan, ilmini o'rgangan, tizimga biznes uchun kirib qolmagan, uni qonun qoidalarini, saqlash sharoitlarini mukammal biladigan mutaxassis sifatida bilaman. Agar uni aptekachi deb, dorixonachi deb aytadigan bo'lsa, bu sohaga aloqasi yo'q, biznes sifatida kirib qolgan boshqa sohani mutaxassislari yoki boshqa soha vakillari deb bilaman. Mana shundaylar bormi tizimda? Tizimda rosti bugungi kunda bizda farmatsevtlarni, provizorlarni mavqeyimizni, obro'yimizni tushirib, obro'sizlantirib yuborishiga sabab bo'lgan, yillar davomida og'riqli nuqta bo'lib kelayotgan holat ham aynan soxta farmatsevtlar yo bo'lmasa,
institutni tugatib, o'z sohasida ishlamasdan o'ziga berilgan oliy ma'lumotli provizor diplomini ma'lum haq evaziga nomutaxassislar qo'liga ma'lum haq evaziga berib qo'ygan, ijaraga berib qo'ygan deb aytadigan bo'lsak ham bo'ladi. Shu farmatsevtlarni aybi, shular tufayli. Ya'ni farmatsevtlarni ba'zi hollarda demak, uni demak, mutaxassis, qo'lda diplomi bor, asoslantiruvchi hujjati bor, uning nomiga endi ochiqroq gapiradigan bo'lsak, apteka ochiladi, dorixona ochiladi yoki boshqa. Shunday. Va shu orqali garchi o'zi nazorat qilmasa ham, o'sha pul tikkan odam aptekani yuritadi, foydasini oladi, lekin mutaxassis unga mas'ul emas. Mas'ul emas. Qadir bu yerda manfaatdorlik. Manfaatdorlik bor. Rasman oliy ma'lumotli farmatsevt, o'sha qonunda aytilganidek, oliy ma'lumotli farmatsevt bo'lmasa dorixona ocholmaydi. Oliy ma'lumotli farmatsevt rasman mehnat daftarchasida hujjatlarda dorixona mudiri sifatida faoliyat yuritayotgan hisoblanadi. Amalda ba'zi holatlarga guvoh bo'lganmizki, juda ko'plab holatlar bor bu respublika bo'yicha. Amalda 1 yilda 10 yilda ham bir marotaba ham tashrif yurmaydi o'zini diplomi yurayotgan dorixonaga. Ana endi savol tug'ilyapti, tabiiy ravishda. Xuddi shunaqa holatlar mavjud ekan. Ya'ni dorixona faoliyati qaysidir darajada kimlarning manfaatlariga xizmat qilayotgan, biznesga aylangan ekan. Buni nazorat qilish qay darajada yo'lga qo'yilgan? O'zi kim nazorat qilish kerak buni? Avval boshidan bu tizim bo'yilgan, sababi mustaqillik boshida noqonuniy dori bozorlari shakllanib, juda avjiga chiqqan vaqtida farm inspeksiya degan tashkilot bo'lgan. Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufida dori vositalari va tibbiy texnika sifatini nazorat qilish bosh boshqarmasi tashkil etilgan. O'sha boshqarmani tarkibida farm inspeksiya alohida bo'linmasi bo'lgan, u nazorat qilgan. Bir necha yil avval tugatib yuborilgan. Go'yoki tadbirkorlik faoliyatini erkin yuritishga halal beradigan tekshiruv tashkilotlari qisqartirilganda bu tashkilot ham qo'shib qisqartirib yuborilgan. Shu bugungacha mavjud talabga ko'ra faqat shu oliy yoki o'rta maxsus bilimga ega bo'lgan yoki mutaxassislikka ega bo'lgan odamlar aptekalarda faoliyat yuritishgan. Rostdan ham xuddi mana shunaqa darajadami? Agar tekshiruv bo'lmaydigan bo'lsa, balki u shunchaki masalan boshqa yo'nalishni bitirib, balki aptekada sotuvchilik qilayotgandir. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Shunaqa holatlar bor deb o'ylaysizmi? Endi biz bilmaymiz-ku, qani ko'rsat diplomingni deya olmaymiz-ku biz, to'g'ri? Oddiy foydalanuvchi, oddiy bemor. Bizda bu kabi holatlar juda ko'p. Bor yoki bo'lishi mumkin deb mavhum javob berish o'zi yolg'on ma'lumot bo'ladi bu. Demak, bor. Bor. Juda ko'plab uchraydi. Chunki farm institutini tugatgan, tizimda ishlayotgan provizorlarning hammasida ham dorixona ochish imkoniyat bo'lmaydi. Moddiy imkoniyat. Kimlardir moddiy imkoniyatini ro'kach qilsa, kimlardir o'sha narsada qiyinchiliklarni ochishdagi muammolarni hisobga olib turib ochmaslikni ma'qul ko'radi. Kimlardadir boshqa soha vakillarida juda ko'pchilikda mablag' bor. Mablag' bor. Farm soha, farm biznes deb qarashadi. Bu ataman ishlatishni rostda yomon ko'raman. Sog'liqni saqlash tizimi aholi salomatligi biznesga aylantirilganda u yaxshi oqibatlarga olib kelmasini ko'ryapmiz. O'zimiz amalda O'zbekiston sharoitida ham ko'ryapmiz. Biznesmenlar boshqa sohadan kelganlar mablag'i bor qo'lida yoki binosi bor. Farmatsevtlarga aloqaga chiqishadi. Dorixona mudiri sifatida bizga ro'yxatdan o'tasiz. Siz aralashmaysiz. Sizga aytilgan mablag'ni berib turamiz. Oylik, oyma-oy berib turamiz. Ba'zilar bor, shu masalada o'zimizni imzo yig'ish Telegramdagi guruhimizda ham shu masala ko'tarilganida ba'zi farmatsevt hamkasblarimiz yosh keksalar yoki yoshlar, o'rta yoshdagilar norozilik bildirishdi. Go'yoki pensionerlar, pensiyadagilar, nafaqaga chiqqanlar yoki bola parvarishi bilan uyda o'tirgan ayollar, farmatsevt tugatgan qo'lda diplomi bor yoki imkoniyati yo'qlar. Ular borib ishlasha olmaydi. Diplomini berishadi, shu bilan moddiy ahvolini ro'zg'ori uchun qo'shimcha daromad bo'lib turadi. Agar biz bu bandni kiritadigan bo'lsak, jamoaviy murojaatga, o'sha parlamentga, prezident portaliga yuborilgan, vazirlikka yuborilgan ko'p tashkilotlarga biz jamoaviy murojaat qilgandik. Agar shu narsa tartibni kiritadigan bo'lsak, farmatsevtni bitirgan ayollar ayniqsa yoki bola ta'tilida dekretda bo'lgan ayollar qiynalib qolishadi.
ularni o'zimizni bitiruvchilarimizni qiynab qo'ymaymizmi degan maqsadda muhokamalar ketdi. Asosan 90%dan oshiq foydalanuvchilar o'zimizni hamkasblarimiz shu tartib kiritilishi kerak deb aytishdi. Sababi bir to'xtamga kelganimizga shunday sabab bo'layaptiki, sohani obro'sizlantirgan holat ham aynan shu qadrini yerga urib turgan soha ham aynan shu. Aslida shu holatlar. Aynan shu holatlar. Endi farmatsevt 5 yil o'qidi, diplomini oldi. Haligacha tushunolmayman. Qanaqasiga o'zini o'qigan dargohini, diplomini, obro'sini tizimga aloqador bo'lmagan odamlarga ishonib topshirish mumkin. U yerda aholiga dori-darmon sotiladi. Dori-darmonlar realizatsiya qilinadi. Salomatlik uchun muhim tashkilot bu. Oziq-ovqat do'koni emas. Aslida institutni o'zining mutaxassisligini obro'sidan ko'ra bu yerda odamlarning salomatligi bilan bog'liq masala bor. Eng katta masala shu aslida. Xuddi shunday. Endi yana bitta savol shundan iboratki, aynan mana shu hozir suhbatimizda eshitib turganlar bo'lsa, masalan, kimdir bu sohaga tushunadi, tushunmaydi, farqi yo'q. Balki yana aptekalar sonini, ya'ni dorixonalar sonini ko'payishi sog'lom raqobat muhitini yuzaga keltirar degan endi bir oddiy bir e'tiroz ham bo'lishi mumkin. Ya'ni farmatsevtlar jon berib o'zini sohasini da masalan raqobatchilar ko'payib ketmasligi uchun harakat qilishyapti degan fikr bo'lishi ham mumkin. Siz qanaqa javob berasiz shunga? Bunday holatga bu yondashuvga qo'shilmayman. Aynan bizning noroziligimiz farmatsevtlarni biz ko'rsatayotgan argumentlarga qarshi vrachlarni Telegram o'zining guruhlarida ham, kanallarida ham shunaqangi o'zini oqlashga urinish holatlari bo'ldi. Bozor iqtisodiyotidan kelib chiqib raqobat bo'ladi degan. Agar raqobat bo'lganda edi O'zbekistonda 14,600 ta dorixonaga bo'ldi. Bugungi kundagi rasmiy ma'lumotda filiallari bilan birga. Endi bo'ladigan bo'lsa shuncha son bilan bo'lardi. Raqobat bo'ldi. Ko'p deb o'ylaysiz 15 ming. 15 ming aholi soniga nisbatan 34,5 million aholi deb hisoblaydigan bo'lsak, bunga nisbatan rekord darajada biz O'zbekistonda farmatsevtika bo'yicha maqtanadigan bo'lsak, dunyo bo'yicha endi bu kulgili o'xshatish bo'lib qoladi. Dorixonalar soni bo'yicha, birinchi o'rinda turamiz dunyoda. O'zi bir gap ham borki, xorijlik Toshkentda yoki shaharlarda yurgan nima o'zbeklar hammasi kasalmi deb so'rashgan ekan. Bu endi shunaqa o'zimizda shunaqa ish yuzasidan qo'shma korxona tashkil qilayotganimizda xitoylik hamkorlarimiz ham kelishgandi. Ular ham xuddi shunday savol berishadi. O'zbekistonda milliarder brend bor ekan, Dorixona brendi. Yoki dorixona brendi. Ular endi bilmaydi o'zbekchada qanaqa tarzim. Shu qayoqqa qarasam qator turibdi Dorixonalar. Dorixonalar u yerda nima biznes bilan shug'ullanadi? Shunaqa katta brendmi yoki Zara ispanski brend? Ispaniyaning brendi Zara yoki shunga o'xshash yoki Microsoft shunga o'xshash katta brend sifatida qarashdi. Keyin biz tushuntirganimizdan keyin nima shunchalik kasalmi odamlar? Munosabat. Munosabat xuddi shunday. Shunda aytib qoldi xitoylik sheriklarimiz. Sizlarda epidemiyami? Shunchalik kasalliklar ko'pmi deb. Bu yerda vrachlar o'zi bemorga dorini yozib, o'zi yo'naltirsa, unda farmatsevtika tizimi dunyo bo'yicha sog'liqni saqlash tizimida ikkitaga ajratilgan. Farmatsevtika, tibbiyot. Bir-biridan ajralish, kasblar orasidagi taqsimot buziladi. Bu yerda agar dunyoda ham, istalgan sohada ham bir qutublilik bo'lsa, o'sha qutubi birta qutub tomonida bo'lsa, unda haqiqat adolat bo'lmaydi. Vrachlar vaqti keladi xato yozishadi. O'zim tajribamda ham ko'rganman. Vrachlar oxirgacha surishtirmasdan bemorni ba'zi yondosh kasalliklarni, yashirin kasalliklarni holatini surishtirmasdan hammasini ham birdaniga hammasini yomonlashmas. Lekin shunaqa holatlar ham bo'ladi. Shunda farmatsevtlar biz ko'p holatda kursdoshlarimiz bilan ham boshqa farmatsevtlar bilan maslahatlashganda vrachlarning xatosini ham biz bir vaqtni o'zida dorixonada o'tirgan vaqtimizda to'g'rilab, ba'zida bemorga o'sha yozilgan doridan allergiyasi bo'lishi mumkin, nojo'ya ta'sirlar keltirib chiqarishi mumkin, jigarida muammolar bo'lishi mumkin. Shu holatda farmatsevtlar vrachlarning xatolarini to'g'rilab, ikkinchi qutub sifatida biz ko'p holatlarda shunaqa holatlar bo'lgan, biz vrachlarning xatolarini to'g'rilab, ularni yumshatib, bemorga zararli ta'sir qilmaydigan holatda
Yani bemorning o'zidan so'ragan holda nimalar qiynayotgani? Qo'limizga retsept kelgandan sraz so'raymiz. Sizni nima bezovta qilyapti? Yoki holatidan ko'rinib turadi, jigarsiz og'rimaydimi? Yo'q. Yoki ba'zida retseptda yozilmaydi ovqatdan keyin yoki ovqatdan oldin ichilishi yoki qanday qabul qilinishi. Bu aslida muhim narsalar. Muhim narsalar dorilarning surilishiga, organizmda yaxshi effekt, yaxshi ta'sir berishiga, yana bir jihatdan zararli ta'sirlari bo'lmasligi uchun ham bu eng muhimi. Farmatsevtlar bizda vrachlarni bilamizki, o'zining tor sohasi bo'yicha 60 ta, 70 ta, maksimum 100 ta nomdagi dorini bilishi mumkin. Farmatsevtlar biz dorixonada hamma dorilarni o'rganganimiz uchun dorilarning o'zaro ta'sirlarini o'rganamiz. O'zbekistonda 8,5 ming nomdagi dorilar ro'yxatdan o'tkazilgan. Faqatgina dori vositasi sifatida davlat reyestridan o'tkazilgan. Bularni amaliyotda ba'zilari dorixonalargacha yetib kelmaydi. Sababi ba'zi dorilar kuchli ta'sir etuvchi psixotrop dori vositalari, ular alohida litsenziyaga ega bo'lgan yoki har bir tumanning markaziy shifoxonalarining ichida shifoxona ichki dorixonasi o'shalar orqali retsept asosida tekinga beriladi. Kuchli ta'sir etuvchi narkoz vositalari dorixonalargacha yetib kelmaydi. Biz biladiganlarimiz sotuvga ruxsat etilgan, O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilgan dori vositalari va tibbiy buyumlarni amaliyotda qo'llab realizatsiya qilinadi. Mana dorixonalar faoliyatida yana qanaqa muammolar bor? Ya'ni bu o'sha dori vositasini boshqa turga kirgizib turib sotish holatlari borligi haqida eshitganmiz yoki o'sha batlarga kiritib yuborilgan dori vositalar bor-ku. Shunga o'xshash holatlar, ya'ni biznesni o'ylagan holda, moddiy manfaatni o'ylagan holda qanaqadir mahinatsiyalar, shunaqa holatlar ham bormi, yo'qmi? Biz ko'p eshitganmiz bu haqida mutaxassislardan. Eng katta muammolardan bittasini ko'tardingiz. Sababi dori vositalari va biologik faol qo'shimchalar, badlar deyiladi xalq tilida. Bizni o'z mutaxassislarimiz ham shunaqa deyishadi. Bu biologik faol qo'shimchalariga ruxsatni tozaligi bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligini sanitariya epidemiologik holatni nazorat qilish boshqarmasidan beriladi. Ya'ni SES deb aytsak, SES tomonidan ozodaligi uchun bu. Tozaligi tarkibida yod aralashmalar bo'lmaganligi uchun. Agar siz qanaqadir dori vositasi sifatida ro'yxatdan o'tkazadigan bo'lsangiz, u butun boshli jarayon. Juda O'zbekistondagi farm sohaga dorilarni kirilish, aynan dori vositalariga ruxsat berish, dori vositalari va tibbiy buyumlarga ruxsat berish tartib ta'minlarini amalga oshiradigan alohida tashkilot bor. 2018 yildan bu O'zbekiston farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi Sog'liqni saqlash vazirligi tarkibida alohida tarzda tashkil etildi. Shu vaqtga qadar dori vositalari va tibbiy texnika sifatini nazorat qilish bosh boshqarmasi shug'ullangan. Ularda alohida qo'mitalari bor. Farmakologiya qo'mitasi, farm inspeksiya tugatilgan deb boya ta'kidlab o'tdim. Ular dorilarni kimyoviy tarkibidan nojo'ya ta'sirlarigacha hammasini to'liq sinovlardan o'tkazib, keyin O'zbekistonga ruxsat berishadi. Import dorilar bo'ladigan bo'lsa ham, O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Demak, bu oson jarayon emas. Oson jarayon emas. Oson jarayon bad sifatida ro'yxatdan o'tkazib olish osonroq. Lekin yana bir jihati bor. Dori vositasi emas deb yozilgan dorilar badlar dorixonalarda ko'payib bormoqda. Demakki, bularni ham alohida tartib qoidalar asosida qayta ko'rib chiqish kerak, qonun qoidalarini. Chunki ba'zilarining ichida faollashtirilgan kalsiy, magniy, shunga o'xshash kimyoviy faol ta'sir etuvchi moddalar bor. Ularni bad sifatida ro'yxatdan o'tkazish farmatsevtika tizimidagi dori vositalari va farmatsevtikadagi badlarni orasidagi ojiz jihatlari, nozik jihatlardan bittasi shu bo'ladi. Shuni ham qayta ko'rib chiqish kerak deb hisoblayman. Demak, hozir sizningcha ayni shu holatlar ham baribir istaymizmi yo'qmi odamlarni, ya'ni millatni salomatligiga yomon ta'sir qilishi mumkin, to'g'rimi? Albatta. Albatta shu bizda farmatsevtika, sog'liqni saqlash tizimida aynan aholiga beriladigan dori-darmonlar, biologik faol qo'shimchalar bo'yicha amaldagi tartiblarimiz, balki yondashuvimiz ojizligi, bo'shligi sabablidir. Tizimli tarmoqli marketing orqali aholini ishonchiga kirib mo'jizaviy ta'sirga ega bo'lgan 200 turdagi kasallikni davolaydi kabi turli xil jarangdor so'zlar bilan aslida ta'siri kutilgan natijani mingdan yoki yuzdan birini ham bermaydigan
moddalar ko'payib ketdi. Bulardan bad sifatda ro'yxatdan o'tkazishgan. Chunki buncha ta'sirga javob berish bu aytilgan e'lon qilingan reklamalarni isbotlash uchun uydirma ko'proq va. Uydirma albatta. Uni isbotlash uchun dori vositasi sifatida o'tkazish u butun boshli jarayon undan o'tkaza olmasligini bilishadi. Demak, shu yo'l tanlangan. Shu yo'l tanlangan. Bad sifatda ro'yxatdan o'tkazish osonroq. Shu bad sifatda ro'yxatdan o'tkazishni masalan yana bir qanaqadir qiyinlashtiradigan deymizmi yoki bir aniq bir chora tadbir ko'radigan biror tashkilot bormi o'sha bularga? Faqat sog'liqni saqlash o'sha epidemiologik o'sha markaz. Markazni o'zi? Yo'q, ular masalan faoliyatini tekshirish faoliyatini balki qayta yo'lga qo'yar agar siz bu ham bir muammoga aylanyapti desangiz. Muammoga aylanmasligi uchun bu faoliyatni badlarga ruxsat berishni, tarkibini o'rganishni, dori vositalarini nazorat qilish, tarkibini nazorat qiladigan qo'mitaga o'tkazib berilsa, chunki u yerda aynan dori vositalari bo'yicha mutaxassislar bor. Hech kim uni oziqa uchun qo'shimcha deb yozilgani bilan shunchaki oziqasiga qo'shimcha sifatida olmaydi. Shifokorlar tomonidan yozib berilyaptimi? Tavsiya qilinyaptimi? Demak, u dori vositasi. Dorixonada sotilyaptimi? Dori vositasi. Bemor qabul qilyapti, ichyapti. Demak, ro'yxatga olish, nazorat o'tkazish ham shunga yarasha jiddiy bo'lishi kerak. Jiddiy bo'lishi kerak. Aholi salomatligi chunki birinchi o'rinda turadigan masala. Mana shuncha muammolarni, shuncha masalalarni, tizimli muammolarni gapiryapsiz. Mana shu sohani yosh vakilisiz. Hali ham o'qib o'rganishda ekansiz. Aynan mana shu masalalarni yozib, tayyorlab, qonunchilik kerakli mutaxassislarga olib borib, boyitib, shu takliflarni Sog'liqni saqlash vazirligi orqali, masalan, qonunchilikka, boshqa nimalarga instansiyalarga ko'tarish holatlari bormi? O'zi shunga harakat bormi sizlarda? Biz aynan o'sha yangi tartiblarning loyihasini bizni farmatsevtlarni bir kishimizga o'z e'tirozlarimizni bildirishimizga sabab bo'lgan o'sha farmon loyihasidan keyin Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan taklif etilgan bandlarga qarshi biz o'z takliflarimizni bergandik. Bu takliflarni jamoaviy murojaat shaklida O'zbekiston Respublikasidagi amalda farmatsevtik faoliyat bilan shug'ullanayotgan oliy farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lgan provizorlar 3,5 ming imzo orqali biz birgalikda avval ko'rib chiqdik, keyin muhokamalardan keyin imzolarni yig'ib Sog'liqni saqlash vazirligiga, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tarkibidagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligiga, Adliya vazirligiga, keyin prezident devoniga, administratsiyaga taklif tavsiya qildik. Qachon? Murojaatlarimizni 2020 yil 5 sentyabrda prezident portali orqali har biriga alohida yuborganmiz. Bunga nisbatan javoblar qanaqa bo'lyapti? Javoblar bo'lyapti. Biz Adliya vazirligiga yo'naltirishimizga sabab O'zbekistonda bilamizki, amaldagi qonun qoidalar agar xalqaro konvensiyalar ratifikatsiya qilingan qonun qoidalar agar O'zbekistonda ratifikatsiya qilingan bo'lsa, aynan O'zbekistondagimiz xalqaroni qabul qilishga majbur. Shu jihatdan bizda farmatsevtlarda asosiy biz uchun asos bo'lgan voqelik 1994 yilda Daniya poytaxti Kopengagen shahrida butun jahon aholi salomatligini saqlash Yevropada va butun dunyoda aholi salomatligini saqlash bo'yicha konvensiya Kopengagen deklaratsiyasi qabul qilingan. Biz qo'shilganmizmi shunga? Mandagi ma'lumotlarga ko'ra farmatsevtlar ham shuni tasdiqlashdi, biz a'zo bo'lganmiz bunga. Ratifikatsiya qilingan. Unga ko'ra aynan o'sha Kopengagen deklaratsiyasida ko'rsatib o'tilgan aholi salomatligini saqlash sohasi bir-biridan mustaqil ikki tizimga bo'linadi. Farmatsevtika va tibbiyot. Farmatsevtika, farmatsevtlar oliy ma'lumotli 5 yil oliy ta'lim majburiy ta'limni o'tagan, ma'lum mutaxassislik bo'yicha sinovlardan o'tgan, milliy va xalqaro standartlar bo'yicha o'tgan mutaxassislar dorixonada dorilarni tayyorlash, ularni markirovkasi, qadoqlanishi, hattoki yaroqlilik muddatini belgilash, uni aholiga realizatsiya qilish bo'yicha yagona mutaxassislar tizimi. Bu holatga boshqa soha vakillarini, xususan vrachlarni ham daxl qilishga haqqi yo'q degan bandlar kiritib o'tilgan. Demakki, mana shu milliy qonunchilikdagi hozir o'zgartirish
xalqaro konvensiyaga, ya'ni xalqaro normalarga muvofiqligini muvofiq kelmayotgan, demak, eslatib qo'yishni lozim topgansizlar va eslatgansizlar. Adliya vazirligiga shu bo'yicha Adliya vazirligiga va boshqalarga boshqa tashkilotga. Hali javob bo'lmadi. Adliya vazirligidan keldi. Bu tartib bo'yicha hali amalda qonunchilikka kiritilgani yo'q. Bu taklif. Taklif sifatida. Taklif sifatida Sog'liqni saqlash vazirligining taklifi bu. 1-noyabrgacha o'shanda ham ko'rsatilgani farmon loyihasida 1-noyabrgacha Sog'liqni saqlash vazirligi bu bo'yicha vrachlarga ruxsatnoma berish, farmatsevt sifatida ishlashga yangi vakolatlarni berishni 1-noyabrgacha tayyorlab, regulation.gov.uz'ga muhokamaga qo'yilishini. Qo'yildimi yo'qmi? Yo'q, hali qo'yilgani yo'q. Qo'yilmadi. Muddat o'shanda ko'rsatilgandi, 1-noyabrgacha deb. Biz mening fikrim portaliga ham kiritdik. Hali mening fikrim portalida, jamoa murojaatlar portalida moderatsiyadan 30-avgustda biz moderatsiyaga yuborilgan, haligacha javob kelgani yo'q. Bizda Sog'liqni saqlash vazirligidan ham, boshqa tashkilotlardan ham javoblar kelyapti. Biz keyin qonunchilik palatasiga, spikeriga, keyin deputat Rasul Kusherboyevga ham bevosita o'sha xatdan nusxalarni yuborgandik. Shu bo'yicha Toshkent farmatsevtika institutiga ekspert xulosasini berish uchun, chunki Markaziy Osiyoda farmatsevtlar tayyorlaydigan yagona oliygoh sifatida mustaqillikdan ilgari ham, mustaqillikdan keyin ham yagona oliygoh sifatida faoliyat yuritayapti Toshkent farmatsevtika instituti. Professor o'qituvchilarimizga, amaliyotdagi mutaxassislarga shu bo'yicha bizning jamoaviy murojaatimiz bo'yicha xulosa berish, amaldagi qonunchilikni balki kamchiliklari bordir. Chunki 97-yilda qabul qilingan, 2016-yil 4-yanvarda qayta tahrirlangan qonun, farmatsevtika faoliyati va dori vositalari to'g'risidagi qonun. Shu bo'yicha taklif berishni so'rab, bizning murojaat jamoaviy murojaatimizga ekspert xulosasini berish maqsadida yuborilgan ekan xatimiz. Bizga ham chaqirishdi, institutda muhokamalar bo'ldi, yana qo'shimcha Sog'liqni saqlash vazirligi tizimini isloq qilish, aynan farmatsevtika tizimida aynan mutaxassislar o'zi ishlaydigan aholi salomatligiga birinchi darajada qo'yish, biznes emas, aholi salomatligini birinchi darajada qo'yish uchun takliflar so'rashgan. Biz senatga ham yuborganmiz, senat qo'mitasidan ham javoblar keldi. Yil oxirigacha farm faoliyati to'g'risidagi yangi qonun tasdiqlanishi kerak edi. Endi qonunlarni hammasi birikib qonunlarni hammasini birlashtirib, kodeks, sog'liqni saqlash kodeksi tarzida qabul qilinishi rejalashtirilayotganini ma'lum qilishdi bizga. Demakki, shu kodeksda kiritib o'tiladi deb bizga ma'lum qilishdi shu tarzda. Kodeksda mukammal qilib kiritiladi. Biz ba'zi amaliyotdagi institutdagi professor o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz bilan maslahatlashganimizda tizimdagi o'tkir muammolarni, mutaxassis bo'lmaganlarni, hattoki o'rta tibbiy, o'rta farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lmagan boshqa soha mutaxassislarini farmatsevt diplomidan foydalanib, dorixona ochib, nomutaxassislar ishlayotganini aniq faktlar bilan ko'rsatib berganimizdan so'ng, farm institutda ham aynan tizimni kompleks tarzda qayta ko'rib chiqish, qonunchilik bazasini ko'rib chiqish uchun ishlar amalga oshirildi. Biz farm institutda domlalarimiz chaqirishgani uchun kelib, muhokamalarda qatnashdik va endi qonunchilik palatasida bo'ladigan muhokamalarga ham taklif qilishdi. Bizga bevosita qonunchilik palatasidan, senatdan qo'ng'iroq qilib, endi yil oxirigacha bo'ladigan shu muhokamalarda qatnashib, tizimni haqiqatdan-da boshqa soha, yot sohadan adashib kirib qolgan mutaxassislardan, boshqa soha odamlaridan alohida bo'ladigan, aynan haqiqatda farmatsevtlar ishlaydigan tizimga aylantirishni reja qilganmiz. Qarang, endi bitta jihat bo'lyapti. Kamsituvchi holatlardan bittasi Sog'liqni saqlash vazirligi tizimida mana xususiy aptekalar bor. Unutribandishni apteka bu dori sotmaydi. Unutribandishni aptekadagi oliy ma'lumotli farmatsevt provizor vrach olayotgan oyligini yarmini ham olmaydi. Shuning uchun ham bandisada shifoxonada ishlashni xohlamaydi. Diplomni berib qo'yishni xohlaydi. Shunchalik darajada farmatsevt u ham oliy ma'lumotli, u ham to'liq stavkada ishlaydi. Chunki qonun bo'yicha dorixonalar unutribandishni apteka dori tayyorlaydimi, dorilarni keltirilgan dorilarning sifatini kuzatib turadi. Ya'ni shifoxonaning ichidagi dorixona demoqchisiz. Ha, shifoxona ichki dorixonasidagi provizorlar vrachlardan ko'ra o'sha ma'lum stavkada ishlaydigan vrachlar bilan bir xil darajada ish qiladi, lekin oylik maoshi 2 barobargacha pastroq beriladi. Bu ham farm tizimdagi
Aynen o'sha diplomini boshqa soha vakillariga berib qo'yishga undovchi holatlar sifatida shuncha yildan beri amal qilib kelyapti. Bu ham sabab bo'lgan. Bu ham sabab bo'ladi, chunki shuning uchun ham farmatsevt ko'p, provizorlar ko'p. Lekin shifoxona ichki dorixonasida ishlashni xohlashmaydi. Oylik maoshi 1.5 million oylik maosh bilan ertalabdan kechgacha. Ertalabdan kechgacha dori vosita. Bundan tashqari unda aynan moddiy javobgarlik yuklangan. Agar narkotik dorilar, narkotik kuchli ta'sir etuvchi psixotrop dorilar bo'ladigan bo'lsa, unda yana qo'shimcha mas'uliyat, qo'shimcha javobgarlik. Lekin ularga to'lanayotgan oylik maosh vrachlarga o'sha stavkada to'lanayotgan maoshning yarmiga ham teng emas. Bunda yana bir holat kelib chiqadiki, farmatsevt o'sha shifoxonaga kelgan dorilarni qanaqadir yo'llar bilan boshqa yo'nalishda yoki tekin kelgan dorilarni ochiq savdoga chiqib ketishiga sababchi bo'lishi mumkin. Bunga sotadi. Pulga sotib oshirib sotishi mumkin. O'zasi tekin kelgan dorini tashqaridagi xususiy dorixonalarga chiqarib yuborish holatlari bo'lishi mumkin. Chunki ma'lum fondlar, AQSh fondlari yoki Yevropa fondlaridan O'zbekistonga dorilar uchun pul tashlanadi yoki dorilar keladi. Uni ustida pechat bo'ladi, sotilmasin degan. Shunaqa shifoxona xususiy aptekada chiqqanimizda yoki aylanib ko'rganimizda shunaqa dorilar bor da pechatida. Uni o'chirib bo'lmaydigan pechatlar. Ko'ramiz, demak, qayerdandir fondga kelgan, tekinga kelgan dorixona dorilar shifoxona ichki dorixonalardan chiqib kelyapti. Agar bu tizimda vrachlarga ruxsat beradigan bo'lsa, shifoxona shu oliy tibbiy ma'lumotli farmatsevtlar yonida endi vrachlar ham farmatsevt sifatida ishlashi mumkin bo'lsa, birinchi o'chirtda bu yerda davlat tasarrufidagi shifoxonalar yutqizadi. Sababi ikkita qutubni bo'ya ta'kidlab o'tdim. Qutubda farmatsevtlar bor, vrachlar bor. Shifoxona ichki dorixonasiga bepul kelgan dorilarni farmatsevt hisobini yuritadi. Agar farmatsevt talab qilinmasa, hozir majburlikdan farmatsevtni olib qo'ygan stavkada o'tiribdi. Agar yangi tartibotlar amalga kiritilsa, farmatsevt ishlamaydi, o'sha qivrashni qo'yadi. Chunki qonunchilik bo'yicha ruxsat beramiz deyapti. Shifoxonada birorta farmatsevt qolmaydi. Hammasi vrach bo'lgandan keyin vrachlar o'zaro nima bo'lyapti? Qaysi dorini tekin kelgan dorini dorixonadan vrach farmatsevt sifatida ishlayapti-yu. Qanaqa chiqib ketyapti? Juda yanada aholi salomatligi uchun og'irlashadi. Ahvol yanada og'irlashadi. Nima deydi, vrachlar ham o'zini akasi, ukasi, jiyani yoki tanishini qo'yadi, to'g'rimi? Nomutaxassis bo'lgandan keyin salomatligi ham o'sha darajada bo'ladi. Haligi xavf ostida qolish ehtimoli yana ham oshadi demoqchisiz. Keyin bizdagi xuddi shunday bizdagi farm faoliyat to'g'risidagi qonunda dorixona o'zi dunyo bo'yicha Yevropa davlatlarida ham litsenziya o'sha oliy farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lgan farmatsevt provizorga beriladi. Uni diplomiga ismi faoliyatiga ham emas. Faoliyatiga ham emas. Uni mana shu faoliyatni yuritish uchun yaroqli akkreditatsiyadan o'tgan. Uni firmasi ham ko'rsatilmaydi, binosi. Aynan o'sha xodimga beriladi. O'zini o'sha diplomiga qo'shib sertifikatda yoziladi, diplom seriyasi bilan shunga berildi deb. Shu bo'yicha agar qanaqadir qonunbuzarlik bo'lsa, jiddiy kamchiliklar bo'lsa, javobgarlik ham. Javobgarlik bor, eng yomoni ular uchun eng yomoni o'sha farmatsevtni faoliyatiga ma'lum muddat moratoriy qo'yadi, taqiqlov qo'yadi. Ya'ni kim farmatsevtni asosiy noni, asosiy kuni o'tadigan tizim shu dorixonada ishlash bo'lsa, u 7 yildan 10 yilgacha ishlay olmaydi shu tizimda. Ishsiz qoladi. U ishsiz qolishdan qo'rqgan uchun xuddi shunday. Ishsiz qolishdan qo'rqganidan keyin qonun buzmaydi. Siroq o'tgan dori, yorq muddat o'tgan dorini sotmaydi. Yoki qimmat sotmaydi yoki. Qimmat sotmaydi yo bo'lmasa yana aholi uchun zararli bo'lgan holatlardan tiyiladi o'zini. Chunki qonunchilik bilan uni diplomiga qaratib qo'yilgan. Hozir bizda qanaqa? Xuddi shunday. Bizda qanaqa? Bizda diplom binoga beriladi. Binoni jazolay olmaysiz-ku. Bizda diplom binoga beriladi, yuridik shaxsning nomiga yozib beriladi. Agar aybdor bo'lsa, ma'lum tekshiruvlarda yoki aholi tomonidan shikoyatlar bo'lganda borib tekshirilsa, aybi chiqsa, faoliyatni yopish mumkin yoki jazolaydi, qanaqadir iqtisodiy jazo. Firmani yuridik shaxsning hisob raqamiga jarima tushadi yoki firmani yopib boshqa ochaveradi. Bu yerdagi provizorni diplomiga, provizorga san qaramagansan yoki nega shunday holat kelib chiqdi? Nazorat provizorni bo'yinida, dorixona mudirini bo'yinida, farmatsevtni. Unga hech qanaqa chora yo'q. Shuning uchun ham dorixonalar uchun farmatsevtlarning diplomi boshqa shaxslarga, nomutaxassislarga berilishi noto'g'ri. Berilishi shu vaqtgacha
to'xtagani yo'q. Chunki farmatsevtlarni sohasini, sohamizni aslida qadrini tushirayotgan farmatsevtlarni yo'qotadigan narsasi yo'q. Qo'rqadigan narsasi ham. Bugun boshqa firma bo'lsa, firmani yopadi, bino qolyapti. Binoga hech qanaqangi chora ko'ra olmaydi. Xuddi shunday holatlar tufayli ham bizga mana shu darajaga keldi. Biz taklif berdik. Endi dorixona filialiga ham o'rta ma'lumot emas, oliy ma'lumot diplom talab etilsin. Shunda dorixonalar filialiga ham keyin cheklovlar. Germaniyada 4 ta, Yevropada o'rtacha 5 ta, 6 tagacha. Ularda nimaga cheklab qo'yishgan? Chunki bitta provizor men o'zim tajribamda ham ko'rdim dorixonalarimizda 2 ta yoki 3 ta, maksimum 4 ta filialni boshqara olasiz. 4 tadan oshdimi, endi u sizga biznes. Tizimli marketing set bo'lib tarmoqlanib ketadi. Uni har biriga bora olmaysiz oliy ma'lumot sifatida. Qaysi birini o'zingiz o'tirgan asosiy dorixonani nazorat qilasizmi yoki filiallaringizni? Shuning uchun filiallarga ham oliy ma'lumot qo'yilsa, o'sha filial mudirlarini oliy ma'lumot bo'lgandan keyin o'zini filialdagi bo'layotgan qonunbuzarliklarga o'sha filial mudirining diplomi ham xavf ostida qolishini bilsa, tiyilib turadi. Biz shuni taklif berdik. Keyin filiallarga oliy ma'lumotlarni yetishmasligini ham aytib chiqishdi. O'zbekistonda farmatsevtika institutida faqatgina farmatsiya yo'nalishida beriladi. Bitta yo'nalishda, 6 ta yo'nalishda agar kadrlar tayyorlansa, bitta yo'nalishda bitiruvchilarga faqat beriladi dorixona ochish uchun. Biz taklif qildik filiallarga, marhamat, farmatsevtika institutini boshqa yo'nalishlarda. Ular ham xuddi bizga o'xigan, faqat yo'nalishni boshqarish uchun ocholmaydi, dorixona mudiri bo'la olmaydi. Boshqa yo'nalishdagilar filialga mudir bo'lsin. Aynan farmatsiyani tugatganlar dorixonani, asosiy dorixonani mudiri bo'lsin. Qolgan filiallarga qancha oshsa, oliy ma'lumotli farmatsevtik ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassislar, ya'ni aynan farmatsiya emas, boshqa yo'nalishdan tugatganlar ham mudir sifatida ishlashligini biz taklifni bildirdik Qonunchilik palatasiga ham. Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi eng muhim bo'g'in farmatsevtika bizda dorixonalarni sonini ko'paytirishdan ko'ra O'zbekistonda farm sanoatini rivojlantirish muhimroq. Dorivor o'simliklarga boy hududimiz, dorivor o'simliklarni qayta ishlash bilan, ularni o'rganish bilan, eksport bilan yangi dori vositalari olish uchun bizda juda katta imkoniyatlar bor. Dorixonalar soni bizda rekord darajaga chiqib bo'ldi. Endi dorixonalarni ko'paytirishdan aholi manfaat topmaydi. Uni yana bir bizdagi kamchilik, bizda dorixonani tijoriy obyekt sifatida ko'rishadi. Tijorat hududi sifatida ko'rishadi. Eng katta xato. Eng katta xatolik, eng katta xavf ham shunda, agar filiallarni cheklash yoki dorixonalar ko'payib ketsa, bu deydi tadbirkor bu deydi. Tadbirkor nimaga yopmoqchi bo'lyapsiz deydi. Tadbirkorlik emas, bu birinchi navbatda sog'liqni saqlash ijtimoiy soha obyekti bu. Shu narsani hisobga olib, shu jihatdan agar yondashuv bo'lsa, mamlakatimizda farmatsevtika tizimi, aholi salomatligiga bo'lgan munosabat, yondashuv o'z o'rniga tushadi, yaxshi natijalarga erishish mumkin. Shundan so'ng dorixonalarda dori vositalarini yaroqli muddat o'tib ketgan yoki narx ko'tarilib ketgan yoki aholi talabi yuqori bo'lgan dori vositalarini bozorlarga chiqib ketishi, mana karantin vaqtida, pandemiya vaqtida ko'rdik, kleksallarning narxini ko'tarilib ketishi yoki shunga o'xshash muhim holatlar oldi olinganmi? Xuddi shunday holatlarning oldi olinadi. Chunki izini surishtirib borilsa, tayiga yetilsa, qaysi dorixonadan chiqqan ma'lum bo'lsa, u dorixona mudiri u boshi bilan javob berishini, diplomi zarbaga qolishi mumkin. Faoliyatiga ta'sir qilishi. Albatta, keyinchalik faoliyatiga ham ta'sir qilishi. Uni diplomi bekor bo'lib qolsa, u shuncha yil o'qigani, shuncha yil ishlagani xavfga qoladi. Shuni o'ylab tiyilib turishi mumkin. Shu narsani biz taklif qildik. Aynan agar jazo qo'llanish kerak bo'lsa, aynan farmatsevtik diplomiga. To'g'ri. Litsenziya beriladigan bo'lsa, bino inshootlar emas, aynan farmatsevtni o'zini nomiga berilishini taklif qildik. Endi yana bitta holat bor-da, mana 15 ming ta deyapsiz, dorixonalar soni O'zbekistonda aholi jon boshiga ko'p deyapsiz. Endi bu yerda bitta masala, muammoli masala shundaki, aptekalarni, ya'ni dorixonalarni taqsimoti masala hududlar kesimida. Aksariyat dorixonalar poytaxtda, markazda, shaharda bo'lishi mumkin, lekin qishloqlarda dorixona men juda kam uchrataman. Masalan, o'zim yashagan joylarda ham markazga borib, 5 km, 6 km borib olib ketishga to'g'ri keladi. Har qanaqangi holat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Zudlik bilan chiqib beradigan qishloqlarda deyarli yo'q, ko'p qishloqlarda.
Xuddi shunday masala kecha bo'lgan majlisda ham o'zimizni ustozlarimiz bilan bo'lgan muhokamalarda ham ko'tarildi. Shu masalada bizda berilgan takliflarda ustozlarimiz shuni taklif qilishdiki, endi aynan mana 2-3 yildan beri farmatsevtika tizimida emas, vrachlarga taqsimot bor. Qaysi hududda, qaysi tumanda yetishmaydi. Qanaqa vrach yetishmaydi. Maqsadli qabul. Maqsadli qabul asosida vrachlarni o'qitib beryapti grantga. Xuddi shunday, masalan, Navoiy viloyatida Tomdida yoki Konomexda uzoq hudud, viloyat markazidan 150-180 km'dan uzoq hududlar bor. Qaysidir tumanlarda yetishmaydi. Aynan shu hududlarga biz taklifni beramiz. Alohida maqsad dorixonalar yetishmayotgan, dorixonalar yo'q joylarga maqsadli qabul asosida grantga qabul qilib institutga ustozlarimiz shu taklifni berishdi. Bu ham muhim chunki qayerdadir filiallarga oliy ma'lumot desak, ba'zi hududda asosiy dorixona ochishga farmatsevt yo'q, farmatsevt kadr yo'q. O'shanaqa holatlar bo'lmasligi uchun institutda aniq baza bor. Necha mingta farmatsevt borligi, qancha soni qancha, qaysi hududga taqsimot, chunki har 5 yilda farmatsevtga kelishadi ular. Malaka oshirish uchun farmatsevt har 5 yilda malaka oshirmasa litsenziyasini uzaytira olmaydi. Shunda hammasining bazasi bor. Qaysi hududda qaysi ishlayapti, qaysi ishlamayapti, qaysi buni turib anishni dorixona ichki shifoxona ichki dorixonalarda ishlayapti. Ularning hammasining ma'lumoti bor. Demak, muammo shu tartibda hal qilinsa bo'ladi degan taklif. Muammoda bitta yechim maqsadli qabul tizimiga o'tish orqali o'sha siz aytayotganda chekka hududlarga, olis tog'li yoki cho'l hududlariga kadrlar yetishmasligi bo'lsa o'sha hududlarda aynan o'sha hududda yashovchi keyin shartnomada ham alohida 10 yil 15 yil ishlash sharti bilan degan o'sha mutaxassisga qo'yiladi. Institutga kirguncha aynan boshqa hududlar bilan emas, aynan o'zining hududidan borgan shunga ruxsat beriladi. O'sha o'zining hududidan borgan abituriyentlar bilan konkurensiyaga kirishadi institutga kirguncha to'plagan bali bilan. Toshkentda bemalol farmatsevtlar yetarli. Qaysir hududda ko'p, qaysir hududlarda yetishmaydi. Xuddi shu tartibda maqsadli qabul asosida farmatsiya provizorlar yetishmaydigan hududlarga grant, davlat granti asosida qabul qilib farmatsiya provizorlarni yetkazib berishni ham kecha ustozlarimiz taklifini aytishdi. Qonunchilik palatasiga taklif yuborildi bugun. Fikrlar uchun rahmat. Albatta, salomatlik juda ham birinchi darajali masala. Bunga 100% qo'shilamiz va sizni ko'targan masalalaringizni biz ham qo'llab-quvvatlaymiz. Umid qilamizki, mana shu mutaxassislar, aynan farmatsevt mutaxassislar aytayotgan fikrlar, ular ko'rsatayotgan takliflar, yechimlar qonunchilikda inobatga olinsa, millatni salomatligini asrash yo'lida muhim qadam bo'lardi. Rahmat sizga.